Просто hushingdan ketib qolding. Keyin tarvuz yeb gaplashib o'tiramiz. Mahmudov, qo'rqib ketding a? Atay qildim. Senga Andijondan chiqqan raya suvlarini olib keldim. 6 xildan ortiq ta'm bor. Mazza davolang emgir. Nodirjon? O Nodirjon! Mahmudov tanish. Bular o'rtoqlarim. Kelinangmi? Men chekka chiqib ketdilaring. Boshqalarni ham qo'rqitib kelyapmiz-da. Yaxshimisiz? Yaxshi edi. День рождения 1956, конец света 2020. Hammasi shu mashi zormanda ichkilikdi deb bo'lyapti. Qaytib ichsam it o'lay, qo'yag'im chiqib qoldi. Mahmudov, ha ketyapsan ey? Senlar ham birdaniga kelib qo'rqitib yubording-da, bitta-bitta kelishmading. Mahmudov! Onasini emsin shu aroqni qaytib ichgan it olsin. O'zi 20 tagina tarvuzim qoldi. Shuni sotib olay, shu daladan ketaman. Dam o'tib qolmadimi tarvuzlarimdan? Kim o? Ye Mahmudov?